assalomu alaykum hammaga qizlar bugun mana ko'pchilikka o'n bir parchadan olganman har xil rassvetkasi bor qizlar buni to'rt xil расцvetkasi bor modelkalarimz judayam chiroyli ichida hamma narsasi bor qizlar buni mana shu rasmda ko'rib turganinglarni hammasi bor ichida keyin qizlar mana mana bunaqa gaztui anaqa olganman yastiq to'rtta keyin mana mana bu uch yarim 3,5 yarim metrli dasturxonni mana salfetkasi bilan birga aksessuarlari hammasi ichida bor qizlar качествоsi juda ham yaxshi gipyurlari ham juda ham chiroyli qizlar 3,5 metrli bu mana bitta razmer yozibdi. Onikda o'n ikkita salfetkasi bilan birga ichi mana keyin qizlar mana bunaqa zakazim bor, Amerika model bor. bu amerikaga ketadi bu ham amerikaga ketadi qizlar mana bundan bor bu ham amerikaga ketadi mana shu model ham заказlarimiz bor sumkalarimiz bu modeham bor mana bunaqa donaga oyoq kiyim oldik o'ttiz olti razmer modelkasi judayam chiroyli кожа заменитель qizlar bu koja emas keyin mana mana bu model ham bor sumkasi bilan birga ge sumkasi keyin mana bu yerda yana o'n bir parchamiz bor bu qirg'izistonga ketadi qizlar keyin bu yerda opamlardan dorilar olgandilar uni ham qo'shib yuboryapman ham manga ham opamga заказ berganlar и kristian dior mana bunaqa sumka bor qizlar bu ham ularni zakazlari и keyin telefon chiqarsin mana ma bunaqa toshli anaqamiz bor oбувьmiz yaltiroq toshlar judayam chiroyli bundan bor qizlar olgan narsalarimiz bugun shulardan iborat ko'rsanglar bo'ladi mana mashina bularni yarmi o'zbekistonga yarmi amerikaga yarmi qirg'izistonga ketadi и keyin mana bu siniora degan oyoq kiyimham bor sertifikatlarigacha bor buni ichida hozir ko'rsataman yani mana mana bu sertifikat qizlar e, koja qizlar deri deb yozilgan balandligi anaqaligi udobni o'zim kiyib oldim 37 razmer. razmer juda ham zo'r bemalol qo'rqmasdan zakaz qilib olinglar kuzda qishda işte, mazza qilib kiyasizlar chunki baland baland lekin yurish juda ham udobni. juda ham yaxshi oyoq kiyim bu xullas qizlar olgan narsalarimiz shulardan iborat bugun mana mana bu yastudan комплект qilib olganman ichida to'rtta bu yerda uchta bu yerda to'rtta hozir razmerini ham so'raysizlar mandan mana razmerini shu yerdan ko'rib olinglar ellikka yetmish pastuyi ozdi ikkika yuz foiz paxta ic irtuyu keyin gidiq tuyu deb yozilgan xullas shu qizlar zakazinlar bo'lsa telegramdan whatsappdan bemalol yozsanglar bo'ladi allohga omonat bo'linglar o'zinglarni ehtiyot qilinglar yaxshi kunlarda ko'rishni inshaolloh nasib qilsin